Xayrli oqshom, mening yurtim telekanalida xizmat doirasidan tashqarida shousi bu yerda siz tanigan chehralar haqiqat detektori kursida sinaladi. Ayrim ijodkorlarni esa millionerga aylantirishimiz mumkin. Dastur homiysi Avo Platinum kredit kartalari. Bu sizning foizsiz imkoniyatingiz. Hamkorimiz Alfraganus universiteti, zamonaviy ta'lim va sharqona tarbiya uyg'unligi. Dasturni tomosha qilishga tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Har doim siz diqqat markazida emassiz. Shu narsani qabul qilish qiyinmi? Afsusdaman, lekin men o'zimni prinsipimda turaman. Har qaysi ma'noda ham sizni 70% yomon ko'radi. 70% yomon ko'radi. Obidjon Toshkentboy, Toshkentboy Obidjon. Tog'aydir balki. Tog'ay. 40lar bo'la qolsin mayli. Lekin 10 son savollar emas. Sevara Nazarxon ijodini boshlagan guruh nomi? Sideris. To'ppa to'g'ri javob. Xizmat doirasidan tashqarida sevimli ijodkorimiz. Bu ijodkorni har doim ham teleekranda so'nggi paytlar uchratayotganingiz yo'q, lekin biz taklif qila oldik va shunchaki suhbatga emas, balki haqiqat detektoriga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan aktyor Botir Muhammadjonov bugun studiyamizda. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Mana shundayligimdan sizni televizorda ko'rishni boshlaganman. Otalar so'zida va bugun o'sha demak zangori ekran ichida ko'rgan ijodkorimni demak bir loyihada uchratganimdan juda ham xursandman. Rozi bo'lib kelganingiz uchun katta rahmat. Rahmat. Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi. Haqiqat detektori kursisidasiz va sizga ulangan mana shu moslamalar organizmingizdan o'tayotgan har bir jarayonni katta monitorga ko'rsatib beradi. Hozir yurak urishingiz ochig'ini aytaman juda ham tez. Va bu jarayonni qarshingizda o'tirgan go'zal xonimlarimiz, psixolog va psixoterapevtlarimiz kuzatishadi. Sizni demak xatti-harakatlaringiz, yurak urishingiz, monitordagi mana shu jarayonlardan rost gapiryapsiz yoki yolg'on gapirayotganingizni bilib olishadi. Endi aktyor borki, baribir hayajon bo'ladi-da. Aha. Rol o'ynashdan oldin ham hayajon bo'ladi. Lekin bir plus tomoni bor. Agar javoblaringizni qarshingizdagi mana shu go'zal xonimlarimiz qoniqarli deyishsa, sizning hisobingizga mablag' yoziladi. Qoniqarsiz bo'lsa, mablag'ga erisha olmaysiz. Tayyormisiz? Tayyorman. Xolangiz Lola Badalova aktrisa bo'lganlar. Bo'ldi. Siz 12 yoshingizda, demak, Komil Ermatovning Uzoq va yaqin yillar kartinasida suratga tushgansiz. 12 yoshingizda bu yoshda haqiqatan ham aktyorlikka, tanilishga qiziqqanmidingiz yoki bo'lmasam, xolangizni qo'llab-quvvatlovi bilan mana shu kartinada suratga tushganmisiz? Rasman bu temada bir gapirganman, yana gapirib o'taman. Bu sababi borishim sababi haqiqatan xolam aktrisa Lola Badalova xizmat ko'rsatgan artist. Men yoshimda ko'p nimalarga qiziqqanman-da. Basketbolga, voleybolga, futbolga. Keyin shuni orasida shu san'atga, shu rubobga qatnashardi. Buni ham ko'p gapirganman. Shu bizga har mehmonga ko'p kelib turardilar. Kelganlarda rubobda o'ynab o'tirardim-da. Shu o'rganib, chalib o'tirsam bir kun, "Sen san'atga qiziqasanmi?" deganlar. Kakras bir mana shu film olinyapti, Uzoq va yaqin yillar. Aha. Shunda bitta anaqani o'ynab bergansan mana. Jiyanim deganlar. Borasanmi deganlar. Birinchi rosa anaqa qiyamman. Hayajonlanganman-da, voy qanaqa bo'lar ekan, bu nima bo'lar ekan. Boraman deganman. Aha. Shundan ma'no boshqa endi. Proba bo'lgan, nima bo'lgan? Bu eta unaqa katta rol emas. Kichkina bir epizod rol. Necha yoshsiz? O'sha 12, o'sha yo'q, hozir necha yoshsiz? 5-chi, 6-chi sinfda edi, 5-chi sinfda edi. Hozir necha yoshsiz? Hozirmi? Xudo xolasa sentyabrda 60 ga to'laman. 60 ga to'lasiz. Bundan shunda 48 yil ham san'atda tanish bilishlik bo'lganmi degan savol tug'ilishi mumkin. Yo'q, casting orqali rol bo'lmagan, siz jiyanlari bo'lganingiz uchun qo'llab-quvvatlab olganmilar? Yo'q, yo'q. U aytaman, o'sha paytda kino proba, fotoproba qilishardi, nima qilishardi? O'shanda borib
probadan o'tganman. Bo'lmasam u katta rol emas, 2-3 so'z. Shuni ham o'sha paytda shundan umid qilishganda kastingdan. Shu o'tgandan keyin lekin xolam aytganlar, olib boraman, u o'ynaysam yo'q bilmayman, uni rejissyor etadi deganlar. Endi o'sha nimaga to'g'ri keladi. Lekin jiyanlar bo'lmaganingizdan shu rolni siz o'ynamagan bo'lardingiz. Endi ular sabab yo'q. Agarda men borganda balki o'ynagan bo'lardim. Sabab bular meni olib borganlar. Olib borganlar bo'lgan, lekin men etta bitta man emas, 4-ta 5-ta bolalar bo'lgan. Shuni orasida o'sha aytaman-ku, proba qilishgan, nima qilishgan, o'sha so'zni qaytartirishgan. Asosiy savolga o'taman. Xo'p. Yana qaysi nuqtalarda sizni yaqinlaringiz, tanishlaringiz siz aytgandek sababchi bo'lishgan, men aytgandek qo'llab-quvvatlov bo'lgan o'qishga kirishda, ishga kirishda, qaysidir filmda rol o'ynashda? Endi bitta narsani aytay, men haqiqatan o'shandan keyin o'ynagandan keyin 12 yoshimda shu o'ynagandan keyin umuman uydagilar doktor bo'ladi deyishardi, men doktor bo'lsin deb. Men bilmayman, uydagilarga aytganman, men shu xolamni ketidan ketaman. Shu aktyor bo'lmoqchiman deb yurganman. Aha. Shu keyin ko'p shu maktabda ham asosan nimani urg'uni ona tili adabiyotga berardi. Ko'p nimalar o'qib, she'rlarni yodlab, nima qilardim. Lekin o'sha vaqt kelganda institutga borish kerak bo'lganda haqiqatan aytaman, institutga boradigan paytda uje kiradigan institut maktabni bitirayotganimda xolamga aytganman. Satralni institut qayerda joylashgan? Meni olib boring degan. Aha. Olib boring deganimda birinchi xolam onam bilan adim nima derkin? Sen so'ragin degan. Men aytganman, men xohlayapman-ku shuni. Xullas kunini kelishganmiz, biz teatral institutga borganmiz, Germaniya patsiyonida bo'lardi. Shuni ketayotganimizda o'sha qo'limga dokumentlarni olganman, birga ketyapmiz. Meni oldimda hech esimdan chiqmaydi, o'sha anaqa Madina Muxtora ketayotgan bo'lgan. Men endi u paytda tanimas edim. U kimlardir ketayotgan bo'lgan oldimda. Kimizga borganimizda Madina Muxtorova 245-chi bo'lib topshirgan. Men 246-chi bo'lib topshirganman. Dokumentimiz institutga kirishga. Tushunarli, endichi. Xo'p, tushunarli. Lekin o'shatga ham, demak, siz xolingiz bilan birga borgan ekansiz. Borganman. Aha. Bu o'zi shuni o'zi yetarli bo'lib turibdi u paytda. Demak, xolingiz Lola Badalova taniqli aktrisa bo'lganlar. To'g'ri. Taniqli bo'lganlar. O'qishga kirishingizda ham, demak, xolingiz sababchi bo'lganlar. Yo, men sizga aytmoqchi bo'lgan gapim, dokumentni topshirganmizda. Ular turib turganlar, men kirganman, topshirganman. Etta endi xolam kirib o'rtada turmaylik men jiyanim. Endi Lolan jiyan ekan. Yo'q, bu narsadan uyalish kerak emas. Kimdir otasini o'g'li, kimdir onasini qizi, onasini o'g'li, buvisini nevarasi. Siz xolasini jiyani bo'lgan bo'lishingiz mumkin-ku? Etta bitta men emas, etta hamma buyuk aktyorlarning nevarasi, o'g'illari bo'lgan. Demak, faqat o'sha, demak, uzoq va yaqin yillarda kartinasida sababchilar, undan keyingi muvaffaqiyatlaringizda xolangizning rollari uncha katta emas. Javobni qabul qildik. Marhamat. Javob qoniqarli. Javob qoniqarli. Ha, bu haqiqatan ham o'sha xohish kuchliligidan o'zlari borganlari, o'zlarining xohishlarini amalga oshirganliklari. Va e'tiroz bildirayotgan paytda o'rinlaridan turib ketay degan tarzda yo'q. Endi kechirasiz, hozir qarshilarda biz tanigan shunchaki aktyor emas. Demak, katta dargoh teatrdagi truppa rahbari, rahbar lavozimdagi inson turibdi va bunday inson katta bir auditoriya insonlarni boshqarish qobiliyatiga ega. To'g'ri, shunga ham chalg'imasligingizni so'ragan bo'lardim. Birinchi, demak, mavzudagi savollarga javob qoniqarli va men ikkinchisiga o'taman. General bo'lishni orzu qilmagan askar askar emas deyishadi. Sizni asosiy tomoshabinlar otalar so'zidan taniydi. To'g'ri. Va mendagi ma'lumotlarga ko'ra, faoliyatingiz avvalda sizga faqat ketma-ket kichkina-kichkina rollar berishgan. Rostmi shu? Rost. Otalar so'zi aqlni ko'zni ko'rsatuviga 86-yil borganman. 1986-yil. O'shanda Rixsavay Avazov xalq artisti otalar so'zida o'ynaysanmi? Bitta kichkina rol bor deganlar. Endi u paytda otalar so'zida o'ynash u aktyor uchun umuman hammaga nima bo'lgandi? Katta bir daraja edi. Hatto o'sha kichkina bo'lsa ham, ko'rinib qo'ysa ham,
ye kecha otara so'zda chiqdingmi deyishardi. O'shanda olib borganlar meni borganmiz. Borganimda bitta so'z ishdan gapiring aka. Ishdan gapiring. Ishdan gapiring. O'sha bir kolxoz raisi bir mayil o'tkazar ekan shu paytda ishdan gapiring, ishdan deyarkanmi bo'ldi. Ishdan gapiring deganmi bo'ldi shu. Keyin unga ertasi kuni repetitsiya chaqirganlar. Rasvoy aka deyapman. Endi men u paytda Hamza teatri edi, hozir milliy teatrda. Men aytaman, endi shuni eta olmasa endi ishdan gapiringmi desam, yo yo yo. Murabbos ekan rejissyor ko'rishki, ha bor, repetitsiya qildik bir kun, ikki kun repetitsiya qildik. Boraman ishdan gapiring deyman, qaytib kelamiz. Endi qaytib kelamiz, men aytaman, ertaga syomka dedilar, palon vaqtda dedi. Men endi Rasvoy akamga aytaman ovozimga. Rasvoy aka deyapman, men dedim yaxshiroq ko'rinishim kerak-da, qanaqa qilsak bo'ladi? Mana siz rais o'ynaysiz, bosh roldasiz. Shuni endi yo'lda gapirdim. Men o'rtoq rais desam, shu paytda kamera menga keladi. Shundan keyin o'rtoq rais deb yana qayta ishdan gapiring. Ishdan deb pauza bilan olib mashinasi, "O, zo'r" dedilar. Aha. Qakrasa o'shani ko'rinib qolasan. Bo'pti, keyin shu bilan syomka boshlandi. Rasvoy akam keladilar. O'shani qilamiz deylar. Xo'p dedim. Bir mahal boshlandi syomka. O'rtoq rais dedim. Rasvoy akamda xo'sh-xo'sh dedilar. Hozir esimga tushyapti, unda turib. O'rtoq rais dedim. Men endi o'ylayapman, kameramanga o'tdi deb. Ishdan gapiring, ishdan dedim. Lekin o'zan tekstlarga o'tib ketdi. Xullas syomka tugadi. Endi Rasvoy akam zo'r. Zo'r dedilar xalq artisti. Zo'r boplading dedilar. Aha. Endi men xursandman, keyin uydagilarimga otara so'zda o'ynadim dedim. Yo'q edi-da hamma. Bo'ldi, ko'ramiz deyishdi. Tog'alarimga yetdim. Aha. O'rtoqlarimga yetdim, mahalladagi. Men bugun chiqaman otara so'zda dedim. Ko'rlaringmi? Xo'p. Xullas hamma qarindosh urug'larga erta onam ham xursand bo'lib, rahmatli hamma qarindosh urug'larga Botir bugun otara so'zda chiqadi, ko'ringlar deb qo'yganlar. Otara so'z bo'yapti men endi. Ular ko'rib o'tirishdi men. Shunday domda turardi, shu dom eshigini oldida turibman, ularni orqasida qarab turibman. Ketyapti, ketyapti hamma. Bir mahal mani joyim keldi-de, o'rtoq rais dedim men. Shuna kamera shunday oldi, mashina olyapti. Krupniy pay mashina turgan bo'lsa, Rasvoy akam olyapti. Yelkangiz olyapti. Yelkam bilan qo'lim turibdi bunda gapirgan. И krupniy pay Rasvoy akam turibdi. Ishdan gapiring, ishdan deyapman-de. Kamera Rasvoy akamda turgan bo'lishi turibdi, Rasvoyga gapirib o'tyapti-de. Tamom bo'lganman men. Yuzingizni ham ko'rsatmaysiz. Yo, yuzim yo'q, sochim bilan, sochim ham yarim, faqat qo'lim. Aha. Shu bilan Botir dedilar onam. Ana ishdan gapiring, ishdan sam bo'lsang kerak ovozingdan dedim. Shundan keyin o'zingiz kela olmagansiz. Haqiqatan o'zim kela olmaganman. Endi erta telefon qilishadi qarindoshlar onamga nimalar. Botir qatta chiqdi, Botir, Botir chiqdi. Men aytaman. Eting ona u joyini olib tashlashibdi deb qo'ya qoling deyman. Keyin haqiqatdan ham katta rol o'ynaydigan bo'ldim. Bosh rollarda o'ynaydigan bo'ldim. Otalar so'zida men buni ko'p gapirganman, yana gapiraman. Men o'sha jurnalistmandan shu savol javob qilganda otalar so'zi orqangiz tanilgansizlarga nechta rol o'ynadingiz deganda bilmayman desam, nega bilmayman? Yo'q, bilmayman, bizni chaqirganda boraverganmiz desam, rejissyordan so'rang, rejissyor biladilar degan. Ha, deganda keyin Murabbos akamga telefon qildim. Murabbos aka, hozir shunaqa jurnalistdan savol javob bo'yapti. Nechta rol o'ynaganman? Shuni so'rashyapti, men bilmayman desam, tak, nechinchi yil edi? 86, 85 mi? Yo, 86'dan kelganman, o'ynaganman desam, 86 bo'lsa bu yilda haftasiga 2 marta qo'yilardi, bu marta 1 marta ketardi, men dedim. 500 desiz ko'p bo'ladi. 300'dan artıq desiz doğru bo'ladi. Gap bo'lishdi. Bo'ldimda keyin o'sha jurnalistga shuna deganman. Bugungi o'sha tomoshabinbob, ommabop filmlarda sizni ishtirokingiz yo'qligi, lekin bir paytlar, demak, har doim tomosha butun mamlakat ko'rgan o'sha dasturda siz chiqqansiz, lekin hozirgi paytda yoki yo'qligingiz baribir qaysidir ma'noda alam qiladimi? Men yo'q demayman hozir. Men bitta narsa bordi, aktyorlar o'zini hammasini yoshi bordi.
Men yaşlıgımda o şey sevgi, muhabbet rolünü oynayırken nümelerini, yiğitlerini oynayırdı. Oynayız. Erkatın oynayırdı başka. Men hazır şuna kadar nümelden ben de oynayayım ben. Mesela yiğitli oynamayayım ben. Atanı oynayalasız. Ya, atakı bir iki oynadım. Lekin karagamda ben yaşa korundum. Ben de oynayayım ben de. Çoğası mı? Ki menge doğru keledigen nümeliydi. Ayarlı partnerle nümemezdi. Bakıla yaş korunadı. Bitesi yaş benden kattı korunadı. Lekin vakti kendi çakırsa, ben, lekin hazı açık yap etsem, çakırsken de nüme rol ekendi mendi, karab, nüme torsa dedi, ben okuyayım mendi, tor kesi baram olmasam yok. Siz icadiyiz, Uşapayet güllegen, hamma sizi yaş korgen, en pik davrlar iziydi. Az gene vakti tutkenden ki gün, ben şu tasvirge tasvirge ol jariyallar tuhtap kaldı, hazırman oldu, taklif kemeyi kaldı, tamam, her daim siz dikkat merkez demezsiz, şu narsan kabul kılış kıyım mı? Yok, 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 kıyım. Kıyım, mesela, kapayet, korgamda mamur rolü benim oynasam bulardı diyeyim ben. Korgam, vay, benim bunu oynasam bulardı, o bu diyeyim ben. Lekin o şey payetleri istiyor taraftan ben çakırmayken, böyle başka buladı. Onge ben gah hapa bulam, gah hapa bulmayayım ben. Lekin ben salbi rolüyem, icabi rolüyem, kup oynayacağım ben de. En doğru, yaşlıyam ki vakti, yaşlıyam zor aktörle var, zor nümeli var. Baş rol, dikkat merkezde bu iş bilen bağlı savollar buldu. Ve icatkar için her daim ham bu meselede gapirish oson emas. Ağırlıklı, kaysir paytda. Cevap qoniqarli buldu mu yoki yok? Ham alamli desayam bo'ladi da. Gohida yoqadi, gohida yo'q deyaptilar. Lekin bir orada ha qiyin, haqiqatan ham qiyin dedilar. Va javob lekin menga to'xtatib qo'yganim yo'q. Men oxirgi seriallarda nomusda oynadım, mana otani oynadım. Endi rolni ham menimcha rejissyorlar qarab chiqadi, to'g'ri keladimi yo'qmi o'shani qarab chaqirsa kerak deyman. Uni gapayt jali chiqadi, alam qiladi, gapayt endi. Şu. Umuman agende bizden savalımız gibi doğru cevap verilir. Çünkü emotiyaları, mimikaları, kursatikçileri hepsi maz. Hakikaten ula kaysi rolü alamayanlar için hafif bugün, haletli bugün. Şu sebeple cevap kabul kılındı. Qoniqarli. Katta rahmet. Cevap qoniqarli ve bu qarsaklar siz için. İki tane mavzudaki savalarga ham qoniqarli cevap verdiğiniz üçüncü mavzuga o'tamiz. O'zbek milliy akademik drama teatrida truppa rahbar lavozimida 40 yildan beri ishlaysiz. Shundaymi? Shunday, to'g'ri. San'at Devonovdan tortib Tohir Saidovgacha taniqli o'sha xalq suygan katta-katta aktyorlarni qaysir ma'noda 40 yil davomida truppa rahbar sifatida boshqardingiz? Hozir ham boshqaraman. Hozir ham boshqarasiz, hozir ham xuddi shu lavozimdasiz. Gap so'z yo'q, biz bilamiz siz. To'g'ri. E'tirof etganlar ham bo'ldi. Bu aktyor birovni xursandchiligidan, birovni yutug'idan yosh bolalarcha xursand bo'lib ketadi deb e'tirof etganlar ham bo'ldi. O'zi truppa boshlig'i bo'lib ishlash butun teatr aktyorlari, teatr rahbarlari ham biladi. Hech kim meni deki, menimcha hozir necha 37 yilmi, necha yil bo'ldi? 40 yil. Ha. De, obshi ishlaganimga 40 yil bo'ladi. Şunu arası da, lekin hiç kim buna kadar işlemiş, sebebi ne mi bilesiz mi? Sekh ne bilmiş dedi, ne mi dedi? Hemeni hem... Ne mi kılamıysan? Kursan kılamıysan. Ha, kursan kılamıysan. Sebebi... Hemen aktörlerin ozunun işi var, siyomkası var. Peki sizde taktip, talep... Toyu var. Lekin ben ozun mu? Prinsipimde duramam babı. Gel buluşum kremas. Rahbar sıfatlı, prinsipinizde duruşunuz yakışı. Kimler bilen... Macera bo'lgan, shuni ayta olasizmi biz tanigan aktyor, aktrisalarni? Yo'q. Bitta narsasi borki, ish paytida unaqa narsa bo'ladi. Kimdir tushunadi uni, kechirim, ertasiga kelib uzr deydi. Kimdir tushunmasa teskari qarab ketadi. Unga bunga yomon gapirishi mumkin, boshqa qilishi mumkin, lekin sabab men unga javob bermagan bo'ladi. Yo'q, men davlat ishini, menga bajargan, menga topshirilgan ish. Vakolatni? O'shani men halol ishlab, halol nima qilaman? Tushunarli, katta rahmat. Javob qoniqarli bo'ldimi yoki yo'q? Marhamat, sizlarni eshitamiz. Demak, 200% to'g'ri javob. Qoniqarli. Qoniqarli javob. Gulduros qarsaklaringiz bo'lsin. Gap bo'lishi mumkin emas.
Rafiqangiz, Zahroxon opa, mashhur pianinochi ekanlar. Oilada qanday insonsiz? Yaxshi turmush o'rtoq, yaxshi qaynota, yaxshi otaman deb o'zingizga baho bera olasizmi? Vijdonan. Vijdonan. Endi bitta narsasi bor-da, bizda tarbiyani mammas onasi beradi bolalarimga. Lekin men to'g'ri vaqt kelganda ayolimga ham shunda qaraganimda uni tushunadi jarim chiqotganini. Gap bo'lishi mumkin emas. Savol siz haqingizda. Siz yaxshi ermisiz? Men yaxshi yerman desam bo'ladi lekin. Yaxshi otamisiz? Endi mana Xudoga beadad shukr bolalar hammasi inslarni bitirgan. Ishli, joyli. Mana ikkita o'g'limni uylantirganman, navaraliman. Xudo xolasa ikkinchisi ham nima bo'lsa kelinim, lekin hech qaysi bilan men san menga ham bormayman. Bilasizmi? Rahbarlik kayfiyatida uyga kelasizmi? Yo'q. Umuman rahbarmasiz. Yo'q. Siz sevimli ota. Biroz boshqacha shakllantirib bersam. Marhamat. Oilada siz turmush o'rtoq, ota, qaynota, doda ko'rinishidamisiz yoki rahbar ko'rinishidamisiz? Men ota. Hamma doda. Turmush o'rtoqchi. Turmush o'rtoq, to'g'ri. Men lekin ayolimdan hech qachon urushmaganman, urushmaymiz ham. Yo'q, rahbar degani bu har doim ham urushmaydi. Yo'q, men aytmoqchi bo'lganim, haqiqatan ham endi lekin uyda meni aytganim bo'ladi. Bu nima? Masalan, nima bo'lish kerak bo'lsa, masalan, mendan ko'p maslahat so'raydi ayolim. Va u deydi, bu deydi, mamnatsa, mamnaqa qilinglar, yo'mna qilinglar desam, o'sha bo'ladi. Demak, bu rahbarlikda? Yo'q, rahbarlik emas. Bu masalan, oilada er-xotinni bir-biri bilan munosabati. U o'z boshimchalik ish qilmaydi, men o'z boshimchalik ish qilmayman. Tushunasizmi? Ikkalamiz kelishilgan holda bo'ladi. Rahbar, yo, men buni qilasan deb so'l ko'rmayman-ku. Tushunali. Javob nechta? Javob qoniqarsiz. Men aytaman, men aytaman. Qarang, ko'rsatuvni boshidan boshlab, siz shunaqangi zo'r rahbarsizki, bu hudud Amirxonniki. U bu yerda boshlovchi, lekin siz muhim inson rahbar, mana shu yerda ham rahbar lavozimiga o'tira olasiz-da, mavzuni, gapni qayerga burishni siz belgilayapsiz. Aha. Bu birinchi moment. Yo'q, men bitta narsasi bor-da, men rosa aybim hozir uzoqdan olib kelgan bo'ldi. Yo'q, umuman u haqida emas. Yo'q. Men to'g'ri otaman desam bo'larmi? Bitta narsa. Shuni gap ko'p aytirmasdan. Yo'q, gap unda umuman unda emas. Yo'q. Masalan, demokratik rahbarlik. Uyda otaman, uyda otaman, men umuman unaqa. Masalan, hozir ayolim bo'lganda so'rir deydilar. Tushunarli, katta rahmat. E'tirozga o'rin yo'q. 4-chi mavzudagi savollar qoniqarsiz. 3-tasi to'g'ri va ayni paytda hisobingizda 1.5 million so'm pul bor. Balki rahbar odam uchun bu katta mablag' bo'lmasligi mumkin, lekin. Zato biz sizni yaxshi ko'ramiz. Byudjet bor. 80% yoqtirmasa aktrisalar. Oxirgi mavzudagi savol. Davayt. 40 yildan beri rahbarsiz. Umringizni, o'zingizni aktyorlik faoliyatiga emas, ko'proq rahbarlikka bag'ishladingiz. Bundan afsusdamisiz yoki yo'q? Afsusdaman. Afsusdasiz. Sababi nima? Men aktyorlikni bitirganman-da. Mana aktyorlar bir kun spektakl o'ynasa, 2 kun bo'lishi mumkin, 3 kun bo'lishi mumkin. Baribir syomkasini qiladi, yo'da qiladi, bu yo'da ishini qiladi. Lekin men har kuni soat 9:00 da ishda bo'lishim kerak. Soat 12:00 gacha ish planini chiqarib qo'yishingiz kerak, butun sexlar yu butun teatr o'sha ish planiga qarab ish qiladi. Rossiyaning ish planiga qarab. Endi 12:00 gacha chiqarish uchun soat 10:00 dan repetitsiya bo'ladimi? Men rol oladigan bo'lsam, men uje rol olib o'tirsam, bir marta o'sha olganimda shu narsa menga bir nima bo'lgan. Dublyorim aytgandi, Botir rol olding, repetitsiya kirmayapsan degan. Ammo repetitsiya kiray desam, beti ish planini chiqarish kerak 12:00 gacha. Hamma ko'rib ketishi kerak. Kelganmanda shu bilan o'sha rolni o'ynaganman. Undan keyin rol berganda men o'zim ishimni qila qolaqolay, teatrdagi asosiy. Men truppa boshlig'imanmi? Shu truppa boshlig'i ishimni qilay, aktyorlik. Lekin baribir afsusdasiz, aktyorlik
karyerangiz bundan-da yaxshiroq, bundan-da qiziqarliroq va yangi-yangi parvozlarga boya-boya aytganingizdek, vaqt kelganda syomkaga chaqirishadi, boramayman. Sabab katta spektakllar bo'ladi. Aktyor vaqtida keldimmi, vaqtida kelmadimmi, kimdir kasal bo'lib qolmadimmi, kimdir nima bo'lib qoldi? Truppa boshlig'i o'sha repetitsiya jarayonini ham aktyorlarni hammasini ta'minlab berish kerak. Hamma kelishi kerak. Uni qarab turmasangiz bo'lmaydi. Agarda men buni tashab syomkaga ketvorsam, mabodo bitta aktyor endi bilib bo'lmaydi, sirjonimizda kasal bo'lib qolish bor, boshqa bor. Uni kimdir to'g'rilash kerak-ku. Bu alamni qanday yengasiz? Balam baribir alamsadalik bo'ladi-ku qaysidir ma'noda. Endi alam qanaqa yengasiz? Shu berilgan vazifani bajardim deyman, qo'yaman shu. Biz eshitdik javobni. Javob qoniqarli va bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Mana shu milliy teatrda har doim zal to'ladimi? Bilasiz, aksariyat holda. Zal to'ladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Qoyil, bugun demak 5 ta mavzuda turli savollar bilan sizni biroz qiynadik va eng asosiysi qandaydir yolg'onni ko'rganimiz yo'q. Aslida aktyor sifatida rol o'ynab, yolg'on gapirishingiz ham mumkin edi. Sizga hamkorlarimiz Avo Platinum kredit kartalaridan maxsus sovg'a qo'lingizdagini yetsiz bo'ladi. Bu sizga, shuningdek hamkorimiz Alfraganus universitetidan maxsus tuhfani qabul qilasiz. Rahmat sizlarga ham. Va endi asosiy mablag' Avo Platinum kredit kartalari, mana shu kartaga siz bugun demak erishgan mablag' solinadi 2 million so'm va yaxshiliklarga sarflashingiz mumkin deb topshiramiz, marhamat. Ota bo'lib uyimga olib boraman buni. Gap bo'lsin. Ota bo'lib. Tashrif uchun tashakkur. Tunukun istalgan paytda pul olish imkoniyati siz Avo ilovasida 24/7 rejimida ro'yxatdan o'tishingiz va 50 million so'mgacha kredit limitini olishingiz mumkin. Pulni garov va kafillarsiz olish imkoniyati. Limitni olish uchun esa ortiqcha hujjatlar talab etilmaydi. Pasport ma'lumotlarining o'zi yetarli. Kartani bepul onlayn rasmiylashtirish imkoniyatiga to'xtalsak, siz Avo Platinum virtual kartasini olish uchun mobil gadjetingiz orqali Play Market yoki App Store do'konlaridan ilovani ko'chirib olishingiz va Avo ilovasida 2 daqiqada ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Bankka borishingiz va navbatlarda turishingiz ham shart emas. Karta Mastercard xalqaro to'lov tizimi asosida ishlaydi. Bu esa to'lovlarni nafaqat O'zbekistonda, balki dunyoning istalgan nuqtasida amalga oshirish imkonini beradi. Avo Platinum kredit kartalarini esa mamlakatimiz bo'ylab o'rnatilayotgan Avo kartomatlardan 30 soniyada qabul qilib olishingiz mumkin. 2 millionga xarid qilib 2 million qaytarish, 50 million so'mgacha limitni bir zumda onlayn oling va kartadagi pullardan istalgan maqsadlaringiz uchun foydalaning. Foizsiz davr tugagunga qadar sarflangan mablag'ni qaytarishingiz kifoya. Ortiqcha to'lovlarsiz va foizlarsiz.